yaqinroq turaman. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, Oydin hayot live dasturining aziz muxlislari. Biz sizlarni sog'indik va sizlarga yuzlandik. Omonmisiz? Assalomu alaykum azizlar. Kunni yaxshi niyatlar bilan boshlaganingizga ishonamiz. Chunki biz ham ezgu niyatlar bilan duoga qo'l ochib bugungi kunni boshlaganmiz. Umid qilamizki, bugun ham siz uchun manfaatli bo'ladi va ana shu manfaatli kuningizning boshida Oydin hayot live dasturining o'rni borligi bizni mamnun etadi. Albatta, bizni tomosha qilish uchun sabablar yetarli. Chunki sizni sog'lom turmush tarzingizga oid bo'lgan ko'plab foydali va qiziqarli ma'lumotlar berib boriladi. Tomosha qilish uchun albatta aytib o'tdim, sabablar yetarli. Qolaversa imkoniyatlar ham bor. Nafaqat oynai jahon orqali, balki bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bevosita kuzatishingiz mumkin. YouTube, Facebook va Instagram sahifalarimizda hozirdan boshlab bizni to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyati sizda mavjud. Demak, biz barcha-barchaga sihat-salomatlik tilagan holda, eng muhimi a'lo kayfiyat tilaymiz va dasturimizni boshlaymiz. Qadrli muxlislar, odatga ko'ra, bugungi dasturimizda qanday sahifalar o'rin oldi? Hozir shu haqida birgalikda bilib olamiz. Sport maydonchamizda biz yana osteoxondroz xastaligi haqida gaplashamiz va mutaxassisdan kerakli foydali tavsiyalarni olamiz. Bu sahifa muxlislarimizning takliflariga binoan tashkil etildi. Albatta, va oshxonamizda ham foydali ichimlik tayyorlanyapti. Bu haqida suhbat jarayonida birgalikda bilib olamiz. Albatta, shuningdek bugungi dasturimizdan odam papilloma virusi, bachadon bo'yni saratoni haqidagi suhbat ham o'rin olgan. Azizlar, mavzu yuzasidan savolingiz bo'lsa, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, shifokor onkologdan kerakli savollarga javob olishingiz mumkin va ana shu telefon qo'ng'iroqlari raqamlari sizning ekraningizda hozir 71-214-17-79 telefon raqamlariga yozildi. Qo'ng'iroq qiling. Va so'nggi sahifamiz yana art design haqida. Suhbatimizni diqqat bilan kuzatsangiz, siz ham mehmonimizdan bejirim sovg'alarni qanday yasashni va taqdim etishni kerak bo'lsa, bilib olasiz. Demak, barcha mehmon mutaxassislarimizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Va hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Biroz asl ko'rishamiz, bizdan uzoqlashmang. Albatta. Biz to'g'ridan-to'g'ri efirda. Efir boshlandi. Demak, Instagramda ham tomosha qilishingiz mumkin, qadrli muxlislar. Demak, bizning ilk mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. Oydin hayot live dasturining doimiy mehmoni, suhbatdoshimiz jismoniy tarbiya bo'yicha oliy toifali murabbiy Abduvohid Abduxoliqov. Assalomu alaykum. Abduvohid aka, xush kelibsiz studiyamizga. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz bilan efirdan avval gaplashganimizda, ya'ni telefon orqali suhbatlashganimizda osteoxondroz xastaligi haqida aytsam degan edingiz. Biz ham aynan shu maqsadda sizga bog'langandik, chunki muxlislarimizdan mana shu xastalik haqida batafsil tushuncha beradigan mutaxassis so'rashgan edi. Qarabsizki, fikrlarimiz bir joydan chiqib qoldi. Mana endi so'z sizga. Osteoxondroz xastaligini kelib chiqish sabablari, oqibatlari nimalarda namoyon bo'ladi u? Avvalambor assalomu alaykum. Osteoxondroz o'zini nimaligini ajratib olsak, osteoxondroz bu osteobusek, xondroz tsek va tog'ay. Doz, ya'ni shuni o'zgaruvchanligi. Endi bu osteoxondroz bu umurtqa pog'ona atrofidagi mushaklar kuchsizlanishi va quvvatsizlanishi va suvsizlanishi bir qatorda. U nimani hisobida bo'ladi? Bizda kam harakatlik, ma'lum bir joyda o'tirishimiz, suv kamligi va mushaklarni uzunlik va quvvati kamayib borishidan bo'ladi. Aksariyat holatida ko'pincha nima qilish kerak, nima sabab bo'ladi? Aksariyat hozir kam harakatlik. Keyin ko'pincha osteoxondroz yuzasida bo'yin og'riqlari paydo bo'ladi. Bo'yin og'riqlari ko'pincha noto'g'ri bilan qulay yotib qoldim shakli yoki yastig'im noqulay shakl ertalab tursam shamollatib qo'ydim shakli deydi. Bo'yinim og'rib qopti. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Aksariyat bir kun oldin yoki ikki kun oldin yoki kompyuterda o'tirgan bo'ladi yoki muntazam bir pauzani o'tirgan bo'ladi. Bitta holatda o'tirgan bo'ladi. Shunda kundan kunga, yildan yilga, oydan oyga mushak qotib boradi. Ya'ni mushakni uzunligi ishlatmaganimiz sari u kaltalib shib boradi. Ya'ni mushakni vazifasi aksariyatda aytishadiki, nimadan iborat? Nimaga kerak mushak desa, mushak bizning tanamizni ko'tarib yurish harakatga kerakli narsa deb o'ylashadi. Ya'ni u nafaqat u harakat tayanch aparati, u nasos vazifasidan iborat. Ya'ni
Maşında müşahit bo'lasak, A noktadan B noktagacha, bu suyakdan bu bo'g'ingacha, bu mushak qonni va suvni haydab beruvchi hisoblanadi. Endi qanchalik shu mushak kaltalashsa va quvvatlansa, u kirishni boshlaydi. Kirishgandan keyin ma'lumki, bu bo'g'inman, bu bo'g'inga qonni to'la qonli yetkazib bormayman. Qonga yetkazib bormagandan keyin o'tkaz suvsizlanish paydo bo'ladi. Shuni hisobda bo'g'inlar o'rtasi suvsizlanish hisobiga bu tog'aylar qurib boradi. Abdoxtaga hozir efirga qadar bo'lgan suhbatda vahimalik kasalni ham olib keladi bu osteoxondroz deysiz. Hozir aksariyat murojaat qilayotgan mijozlardan menda shuna bo'ldiki, bo'yin osteoxondrozidan panichiskiy ataki deyiladi rus tilida. Bu vohma kasalligi paydo bo'lgan. Nafas sıqışı, boş aylanışı, keyin quloqda ortiqcha shingillash, qo'l uvushishi, kurakdagi og'riqlar, oyoqlar uvushib qolishi ham shunda bo'ladi. Oyoqlar, tomir, oyoq boldirdagi tomirlar tortishi. Nega? Chunki bo'yin bilan boldir tomoniga ketuvchi bu yaxlik mushak deyiladi. Ya'ni bu anatomiy payzaj deyiladi. Ya'ni biz aksariyat odamlar turib bo'yinim og'rib qoldi, bo'yindan mashq boshlandi. U qaysir ma'noda umuman noto'g'ri demayman. Qaysir ma'noda unga obaruvchi oldin qonni, ya'ni qo'llar bilan bu qo'l mushagimni, orqa mushagimni, ya'ni yelka mushaklarimni, trapetsiyalarimni obarib turib, ana keyingina cho'zish mashqlarini qilsa maqsadga muvofiq bo'lar. Abdoxta aka, endi amaliy qismga o'tadigan paytimiz keldi. Hamma narsa tushunarli bo'ldi. Endi osteoxondrozni davolashda qanday mashqlar bizga yordam beradi? Mana shuni batafsil ko'rsatib o'tsangiz. Mana o'zi davolash mumkin ha buni? Albatta. Nafaqat davolash, buni biz har doim e'tiborda tutishimiz kerak. Masalan bir buyumdan, bir pichoqdan foydalanmoqchimiz, pichoqdan foydalanish uchun biz uni chaqlab, keyin kesamiz. Foydalanib bo'ldikmi? Yuvib, artib joyga qo'yamiz. Xuddi shu biz mushaklardan foydalanmoqchi bo'lsak, unga marhamat qilib, unga chaqlab e'tibor berishimiz kerak. Chiniqtirish. Masalan, uy ishlarini aksariyat ayollar uchun men kuni bilan tinmayman. Uy ishlarimni yo'q, uy ishimni qilish uchun jismoniy mehnat bilan jismoniy tarbiya boshqa. Jismoniy mehnatga jismoniy tarbiya bilan qaysidir ma'noda tayyorlanib, bilisoz qilmoqchi. Un bel og'rib qolishi. Shuning uchun oldin belni qaysidir ma'noda qizdirib olib, keyin bilisoz qilib bo'lgandan keyin yanada cho'zish mashqlarini qilib, yana mashq qilaman. Bo'lganmi? Tushunarli. Endi mashqlarni tomosha qilamiz. Endi bu asosan kurak bo'yin mashqlari uchun. Rezinka bo'lsa, rezinka. Bo'lmasa, gantella bo'lsa yoki jebo sal ko'proq oddiy mashqlardan boshlanib, mana yelkalarni quloqqa tortamiz. Ya'ni bilmadim degan harakat. Mana shuni 20-30 marta qilinadi. Keyingi mashqimiz. Keyingi mashqimiz bu qancha hamma holatda, o'tirgan holatda ham o'tirib yozib chizib o'tiramiz kompyuterda shu holatda ham unda o'tirib. Albatta nafasga, albatta nafasga. Chunki aksariyat nafas olmasa bizda mushaklar bo'shashmaydi yoki qorin mushagida, bosh miyada davleni ko'tarilishi mumkin. Demak, nafasni mashqni bajarish paytida olib, keyin chiqariladi. To'g'rimi shunaqami? Yelka ko'tarilgan nafas olinadimi? Ko'tarilayotgan chiqariladi. Ha, chiqariladi. Yuklama tushayotganda har doim nafas chiqarish kerak. Yaxshi. Navbatdagi mashq. Navbatdagi endi buni cho'zdik. Bu ichkariga. Endi kuraklarni bunaqasiga cho'zamiz. Shunga ahamiyat berish kerakki mana qo'lim bilan qo'l bilan birga bajarish kerak-ku. Ikkita kurak bir-biriga kelyapti, ikkita yelka. Shunda men umurqpog'imni sal orqaga tortaman. Eh, sport kiyimida kelyapman-da. Mayli. Endi xuddi shuni orqamga. Ikkita kurakni birlashtirishga harakat qilaman. Ya'ni bu bo'yin, ko'krak, umurqpog'ona atrofidagi bitta yaxlit mushak bo'ladi. Shu mushak bizani kurak, ko'krak mashqlariga. Endi bundan ham murakkabroq, endi uy sharoitida qilsa bo'ladigan bunaqa ispandirlar hozir hamma sport do'konlarida sotilyapti. Endi Oxinjon menga yordam beraverasiz. Oxinjon qanday vazifani bajaradilar bu yerda?
Men ham ashq bajarsam kerak. Yuk vazifasini bajaraman. Yuk vazifasini bajaraman. Siz bajarasizmi? Pasanga deydimi buni? Men yordam berarkanman-da. Mana bunda rezinkam boylagan holatda bu haliga arra mashqi deyiladi. Arra. Arra tortish. Masalan, hozirgi yerga o'tinda arra tortishmagan. Biz qishloqda qilganmiz bu mashqni. Oldingi ota-bobolarimiz ishon astaxandroz yoki yelka og'riq. 13 yil bo'ldi shu mashqlarni bajarganimga. Qishloqda arra biz yog'och aralaganmiz-da. Kurak og'riqlari bo'lmagan. Chunki u paytda mana shu arra harakati bo'lganda yelka, kurak, bo'yin mushaklari to'laqonli ishlagan. Ana. Shunda bizda to'laqonli kurak, yelkada qon aylanish ta'minlanadi. Shu bilan bir qatorda bosh miyaga, bo'yinga ikki qo'lda ham bajariladi bu Abdulloh aka. Ikki qo'lda ham bajarsa bo'ladi bunda. Ajdodlarimiz shuning uchun sog'lom, baquvvat bo'lishgan. Endi shuni qarama-qarshi mushagini ham ishlashimiz kerak, albatta. Shunda turgan holatda bunoqin. Oddiy spor do'konlariga borib shundan xarid qilib, pozitsiyalar uy sharoitida bemalol foydalanish. Aksariyat aytishadiki, bo'yin astaxandrozi, bo'yin astaxandrozi, bo'yin ko'krak astaxandrozi keladi har doim. Abdulloh aka, endi siz menga yordam berasiz, men ham bajarib ko'ray, keling. Mana bir arra tortib ko'ray, ancha bo'ldi. Xo'sh, turish mana shunaqa bo'ladi. Shunaqa turishingiz kerakki, qani. Arra tortganmisiz uzoqdan? 13 yil bo'ldi, deyapsiz, sizdan chiqib. Cho'zilib cho'zilib turgan bo'lishki. Bundoq bo'lsa, bu osilib tursa. Ya'ni cho'zilish mashqi kam. Mana men endi biroq ham yordam beraman deyapti. Qoil. Mana bu yerda hozir cho'zilib turamiz. I shunda. Ya'ni kurak, yelka cho'zilib ishladi. Endi kel. Bajarib ko'raychi. Mana. Mash to'g'ri? Ha, mana. Bundoq turib, cho'zildim bo'ldi. Yelka bilan topish kerak. Mana. Nafas albatta. Mana. Arada g'iz, g'iz. A keyingisi? Keyingisi o'g'irlab olasiz. Shuni bajarib ko'rishim kerak. Mana bunda. Mana bu. To'g'rimi? Harakat qilamiz. Ko'krak bilan tashqi qo'llamasiz. Mana ko'krak cho'zildi. Aha, ana. Ovozlar chiqa boshladi Oxunjonning. Mana bu yerda ko'krak va orqada kurak ishlayapti. Sezibdimi? Aha. Nafas chiqaraman. O'zim yo'q, nafas chiqaryapman. O'sha qishloqda yurgan paytlarimizda, viloyatda yurgan paytlarimizda jismoniy harakat ko'p bo'lgan, rostini aytaman. Keyinchalik o'sha poytaxtga kelganimizdan keyin o'qish davomida, ish davomida shu bo'yinda, yelkada og'riqlar boshlandi, sal-sal ko'p emas, lekin sal-sal boshlandi. O'ylaymanki, o'sha biz viloyatda yurgan paytlarimizda jismoniy harakatimiz ko'proq bo'lgan. Albatta. Shuning uchun ham bezovtachilik bo'lmagan. Shuning bizda qanchalik sharoit yaxshilashgan sari shunchalik muammolar ko'payib boraveradi. Ya'ni qulaylik yaratilgan sari odamlarning harakatsizligi uchun. Aksariyat oldin masalan ayollarda nega bo'lmagan astaxandroz hozir ko'paydi. Tabiatan o'z ayol kishining qo'li kuchsiz bo'ladi. Shuning uchun qo'lni kuchi yetmaganda bo'ynimdan tortishga harakat har doim. Erkak kishining nisbatan. Erkak kishi ko'tarmoqchi bo'lganda belimdan ko'taraman. Shuning uchun oldingi ayollarimiz kir yuvganda qo'limdan yuvishgan. Xamir qorishgan. Qaysidir ma'noda yelkalar ishlangan. Ishlagan. O'tirib kir yuvilgan tizza, bel, toson qismlari ishlangan. Hozir shunda kir mashinaga solinadi. Vaholiki hozir siqilmaydi. Oldin siqilganda mana shu bilay mushaklar ishlanadi. Bundoq qoqqanda mana shu qo'llar mushaklar bo'shlar, bo'shalar. Cho'zilganda cho'zilish mashqlari keldi. Hozir shunday qoqib, no qurituvchi qo'yiladi. Shuning uchun qo'l mana shu yerdan balangi ko'tarilmayapti. Ko'tarilmayapti, to'g'ri. Oldin kuxonani mebel bo'lib, kuxonani bundoq ochib, ichidan narsa qidiradi. Hozir bundoq qilsa, bundoq tortma kelyapti. Tortmadan narsa olishadi. Kir yuvish mashinasi, idish yuvadigan ham mashina chiqdi. Xullas, harakat endi shuni harakat kamaydimi shu? Ma'lum bir mashqlarimni jismoniy harakatni o'rnini bosuvchi mashqlarni bajarishga, jismoniy tarbiya mashqlarini. Rahmat Abdulloh aka, bizda mana shunday mashqlardan so'ng albatta ko'pchilik mutaxassislarimiz ichimlikni tavsiya etishadi. Oshxonamizda farmatsevt Iroda Shermatova mehmon bo'lib turibdilar. Va
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men noto'g'ri aytdim shekilli. Uzr. Hamma adashadi. Irodaxon. Tushunarli. Nazokatxon, assalomu alaykum. Men efirga shoshib kelganim uchun o'zgarishlarni bilmay qoldim. Xush kelibsiz. Sog'lom turmush tarzi targ'ibotchisi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Xo'sh, qanday damlamani tavsiya qildingiz bugun bizga? Assalomu alaykum. Taklif qilganingizdan men bog'oyat xursandman. Men bugun Rostaropsha o'tidan ichimlik tayyorladim. Rostaropsha o'ti bilganimizdek xalq tabobatida juda ham foydalidir. U jigar uchun juda foydali. Moddalar almashuvini, ovqat hazm bo'lishini jarayonlarini yaxshilaydi. Shu bilan birgalikda qonni tozalaydi, limfa tizimini ishini me'yorlashtiradi va ortiqcha semirib ketishdan saqlab qoladi. Qoyil, foydali jihatlari ko'p ekan. Demak, buni biz tavsiya etamizki, Abduvohid aka, menimcha bu fikrlarni to'ldir kerak, fikrlarga qo'shilsa kerak. Ana shunday ichimliklarni inson salomatligiga, ayniqsa osexondrozda qanday foydalar bo'lishi mumkin? Rahmat. Osexondroz, bo'yin osexondrozda aksariyat oshqozon ichak faoliyatiga hazm qilish funksiyasiga ta'sir qiladi. Endi bu rostaro uchun oshqozon osti bezi, jigar va hozir mutaxassis aytib o'tganlardek qonni tozalaydi. Aksariyat bizda hozir qilgan mashqlarimiz qon aylantirish maqsadi. Maqsad qon aylantirish. Bu yerda ma'lum bir mushaklarni kuchaytirish yoki mushaklarni ishirish maqsad emas. Bizda qon aylantirish. Ya'ni o'sha rostaropshada moddasi u qonni yumshatib tozalab bersa, mushaklar qonni haydab beradi. Shu mana nuqtai nazardan rostaropshan juda yaxshi. Bizda ikkita asosiy tizim yaxshi yurishi. Ovqat hazm qilish tizimi, ichaklar va qon tomir tizimlar. Shular o'z navbatida yosharishga ham juda katta ahamiyat beradi. Ya'ni jigarimiz qanchalik sog'lom bo'lsa, shunchalik yuz tuzilishimiz, terimiz sog'lom ko'rinadi. Tushunarli. Rahmat, Abduvohid aka, salomat bo'ling. Nazokatxon, sizga ham rahmat, salomat bo'ling. Mana shu sahifamizda ham tomoshabinlar uchun foydali, kerakli ma'lumotlarni taqdim eta oldik degan umiddamiz. Abduvohid aka, bugungi kun uchun tomoshabinlarga tilaklaringiz. Rahmat. Avvalambor harakatdan to'xtamang. Sog' salomat bo'linglar. Tashakkur. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizni yana studiyamizda kutib qolamiz. Yaxshi amaliy tavsiyalar bilan. Salomat. Va qadrli muxlislar, hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Aziz muxlislar, xabaringiz bor, biz dasturimizda Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur ijodi bo'yicha challenge e'lon qilgan edik. Unga ko'ra, challengeda ishtirok etish istagida bo'lganlar Hazrat Navoiy va Bobur g'azallari yoki ruboylaridan ijod namunalaridan o'zlari ijro etishlari kerak edi va bizning Telegram kanalimizga ana shunday videolar kelishda davom etmoqda. Hozir ana shunday videolardan birini birgalikda tomosha qilamiz. Rahmat. Kim ko'ribdur ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik. Kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshilik. Agar zamonni nayf qilsam, ayb qilma ey rafiq. Ko'rmadim hargiz ne toyin, bu zamondan yaxshilik. Dilrabolardan yomonlik keldi mahzun ko'nglima, kelmadi jonimga hech oromi jondan yaxshilik. Ey ko'ngil, chun yaxshidan ko'rdim yomonlik asri ko'p. Endi ko'z tutmoq ne'mani har yomondan yaxshilik. Bor elga yaxshilik qilg'ilki, mundan yaxshi yo'q. Kim degaylar, daxir aro qoldi falondan yaxshilik. Yaxshilik ahli jahonda istama Bobur kibi, kim ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondan yaxshilik. Aysar Oydin Hayot Life dasturi davom etadi. Xo'sh, biz odam papillomasi virus haqidagi suhbatimizdan boshlaymiz. Mehmonimiz tibbiyot fanlari doktori, onkoginekolog Nargiza Zohirova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nargiza opa, sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Nargiza opa, bugun gaplashadigan mavzumiz juda ham muhim, chunki juda ko'p muxlislarimiz mana shu mavzuni olib chiqishimizni iltimos qilishgan, takliflar bildirishgan. Demak, odam papilloma virusi haqida bizga ma'lumot bersangiz, u virus nimasi bilan xavfli?
Assalomu alaykum yana bir bora. Taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Endi hozirgi kunda haqiqatda odam papilloma virus haqida xalqimiz juda ko'p eshitmoqda. Chunki mana hozirgi kunda davlatimizda bu yo'nalishda juda katta ishlar qilinmoqda. Chunki odam papilloma virusi bu bachadon bo'yni saratonini keltirib chiqaradigan asosiy omillardan biri hisoblanadi. Omil hisoblanadi. Buni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 98-yil, 96-yil bu haqda e'lon qilgan. Demak, bu virus o'zi bir necha turlari bo'lib, 200 dan ortiq turi bor, lekin bachadon bo'yni saratonini chaqiradigan asosiy bir nechta turi bor. Bu turlarning o'zi yuqori, o'rta va past xavfli viruslar hisoblanadi. Asosiysi bu yuqori xavf viruslar, bu 16-18 turi deymiz. Demak, shu turlarini umuman olganda 70% dan ko'proq bachadon bo'yni saratonini keltirib chiqaradi. Agzapa, mana shu odam papilloma virusi organizmga tushganini qanday bilish mumkin yoki uni qanaqadir oldindan bilish imkoniyatlari bormi? Juda yaxshi savol, chunki odam papilloma virusini organizmda, ayollar organizmida borligini ular umuman sezmaydi. Qanday alomatlari bor? Hech qanday alomati yo'q. Ha, shuning uchun mana hozirgi kunda hozir aytib o'tganimda bu bachadon bo'yni saratoni shunaqa kasallikki, mana hozirgi kunda birinchi o'rinda sut bez saratoni bo'lsa, ikkinchi o'rinda bachadon bo'yni saratoni. Shuning uchun bu bachadon bo'yni saratonini oldini olsa bo'ladi. Bu shunaqa kasalliklardan bittasi. Shuning uchun mana hozirgi kunda nimamiz mamlakatimizda mana odam papilloma virusiga qarshi emlash mana 2019-yildan boshlaganmiz. Men buni g'ururlanib aytsam bo'ladi. Bu emlash mana shunaqa milliy dastur sifatida mustaqil davlatlar hamdo'stligining orasida O'zbekiston birinchilardan boshlagan. Hali hech qaysi qo'shni davlatlarimizda bu narsa mana shu milliy darajada qilingani yo'q. Bu albatta O'zbekistonni faqat o'zini emas, balki jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, mana UNFP tashkiloti, UNICEF tashkilotlarini O'zbekistondagi vakolatxonalari bilan birgalikda amalga oshirilyapti. Demak, mana hozirgi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida bachadon odam papilloma virusini aniqlash bo'yicha nima deymiz, tajriba programma dasturi ishlab kelmoqda. Bu degani, demak, Qoraqalpoqdagi 50 mingta ayol va Chirchiq shahridagi 6 mingta ayolni shu odam papilloma virus bor yo'q shu test orqali tekshiriladi. Hozir men aytib o'tdim, bu virus o'zini hech qanday sezdirmasligi mumkin. Lekin bu virus agar organizmda bo'lsa, vaqti soati kelib orqaga ham ketishi mumkin 80-90%larda, lekin qanaqadir sabablarga ko'ra agar bu organizmda qolsa, bu albatta bachadon bo'yni saratoniga olib keladi. Necha yoshdan boshlab emlanadi? Hozirgi kunda emlashmi? Emlash Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra 9 yoshdan 14 yoshgacha deyilgan. Mana hozir biz 2019-yilda 9 yoshli qizlarni qamrab olgan bo'lsak, mana 19-20 pandemiyaga qaramasdan bu haqiqatda amalga oshirildi. Yana bir narsa, Nargiz opa, uzr, gapingizni bo'ldim. Aynan mana shu emlash jarayoni haqida ijtimoiy tarmoqlarda odamlar orasida, ota-onalar orasida ancha muhokamalar yuradi. Ya'ni shu odam papilloma virusiga qarshi emlanish jarayoni haqiqatan ham yordam beradimi yoki yo'qmi? Umuman olganda kelajakda bachadon bo'yni saratonini kelib chiqishini oldini olishda bu vaksinatsiya jarayoni qanchalik ahamiyatli degan muzokaralar olib boriladi. Va bu bepushtlikka ham olib kelar ekan degan har xil xalqaro gap-so'zlar ham bor. Shu haqda siz o'zingiz tushuncha bersangiz mana endi. Bu haqda juda ko'p, haqiqatda juda katta nima desam bo'ladi, mishmishlarga sabab bo'lgan. 2019-yilda to'g'risini aytsam, biz shu emlash jarayonga tatbiq qilish uchun juda ko'p qiyinchiliklarga duch kelganmiz, chunki mana shu nima deydi, ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri informatsiya, noto'g'ri ma'lumot tarqalib ketgan. Shu reaksiya bo'lar ekan, emlashdan keyin demak, o'lim holati bo'lishi mumkin yoki umuman saraton bo'lib qolishi mumkin, bepushtlik. Shunaqa juda ko'p noto'g'ri nimalar bo'lgan. Boshida juda albatta qiynalganmiz, ota-onalar qarshi bo'lishgan, lekin ular bilan suhbat o'tkazib, hammasi tushuntirilgandan keyin mana hozirgi kunda 9 yoshli qizlarimizni 97-98% emlandi. Mana o'zimni qizim ham 9 yoshda. Ona sifatida men ham hayrat, nima deydi, ona sifatida qayg'uraman. Bu savol men uchun ham qiziqdi.
Demek bir xavotir bu vaksinasyonu kabul qilish mumkin. Ha, mana bütün dünya bo'yicha bu vaksinasyonu hozir men aytib o'tdim-ku, mustaqil davlatlar, hamdo'stlik davlatlari uchun O'zbekiston faqat qildi deb. Demak, bu juda katta mana davlatimizga rahmat desak bo'ladi, chunki bu vaksinani asosan rivojlangan davlatlarda qo'llanilmoqda. Mana Yevropa, Amerika, Avstraliya, mana Yaponiya boshlanishida qarshi chiqqandi, mana hozir ular ham o'zini demak emlash dasturiga qo'shgan. Bu emlangan qizlar hiç narsa bezovta qilmadi. Etamiz har doim oddiy emlashdagi ozgina og'ri bo'lishi mumkin. Bir juda kam holatda 1-2% tana harorat ko'tarilishi mumkin. Bu birinchidan. 2010-yilda mana shu 8 mingta qizimizga shunga o'xshagan va boshqa emlash именно odam papilloma virusiga qarshi vaksina qilingan. Ana o'sha qizlarimizni topdik. Ularning o'zining farzandi bor. Bittasini bitta, ikkita. Ya'ni bu aytmoqchimanki, bu agar bepushtlikka olib keladigan bo'lsa, unda ommaviy olib kelish kerak edi. Endi bu narsa hali nima desam bo'ladi? Hech kim qayerdan chiqqan bu narsa bu ma'lumotni bilmayman, lekin mana shu juda ko'p onalarimizni chalg'itib qo'ydi. Demak, tajriba sifatida bu yillar oldin qilingan va uning natijasida hali mana shu sog'lom onalar farzandlarini dunyoga keltirishgan, to'g'rimi? Va umuman olganda mana shu xavotir olmasa ham bo'ladi, qizlarimiz, ayollarimiz mana shu emlangandan so'ng shu virus yana qanaqadir qalbi. Endi hozirgi kunda mana hozir aytdim, rivojlangan davlatlarda umuman bachadon bo'yin saratoni bilan kurashish uchun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti global strategiya ishlab chiqqan. Shuni bir nechta bosqichdan iborat. Birinchisi bu emlash, ikkinchisi bu skrining. Hozir aytib o'tganimizdek mana pilot dasturi o'tayotdi. Bu ya'ni 30 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan ayollarni shikoyati bormi yo'qmi bundan qat'iy nazar, demak o'ziga yarasha ko'rsatmalar bor albatta. Shu odam papilloma virusi aniqlanadi va shunga qarab aniqlangandan keyin o'ziga yarasha yana bir etamiz algoritm deymiz. Shunga qarab bu ayollar agar kerak bo'lsa chuqurroq tekshiriladi. Agar bu virus bo'lmasa, demak bu ayollarni yana 7 yildan keyin yana xuddi shunaqa screening dasturidan o'tkazsak bo'ladi va uchinchisi shu saraton bilan kasallangan bemorlarni 90%ini kerakli davoni olish kerak. Ximiya bo'ladimi, nur terapiya bo'ladimi yoki jarrohlik amaliyotimi? Mana hozirgi birinchi ikkita bosqich qilsak, bachadon bo'yni saratonini vaqt soati kelib umuman yo'q qilishimiz mumkin. O'zi umuman olganda Nargiz opa, mana shu odam papilloma virusi organizmga tushishiga nima sabab bo'ladi? Nimadan kelib chiqadi bu? Asosan to'g'ri savol berdingiz, chunki bu tasdiqlangan. Umuman bu papilloma virus haqiqatan saraton chaqiradi degan teoriyani tasdiqlagani uchun Harald Zuhausen degan nemis olimi Nobel mukofotini olgan 2008-yilda. Demak, keyin bu virus haqida juda ko'p tekshiruvlar, ilmiy tadqiqotlar bo'ldi va hozirgi kunda men o'zim ham shu virus bilan shug'ullanganman ilmiy ishimda. Demak, haqiqatda bu birinchi demak yuqadigan sababi bu nima desam bo'ladi? Palaparti jinsiy hayot. Mana shu ham men aytaman sog'lom turmush tarzini agar erkaklarimiz, ayollarimiz qo'llasa va mana chekish bu ham bitta demak sabablardan bitta hisoblanadi. Umuman yana boshqa papillomadan tashqari boshqa viruslar ham asosan ularni ham yuqadigani o'zingiz bilasizlar shu nima deydi? Palaparti jinsiy hayot orqali. Lekin agar shu viruslar bir-biri bilan nima qilsa bu saraton kelib chiqishini yana ham tezlashtiradi. Demak asosan shu desam bo'ladi. Sog'lom turmush tarzini qilsa menimcha va bu virusni yuqtirish foizi juda kam bo'ladi. Lekin mana bir narsa aytib o'taman, endi ham xalqimiz eshitibdi. Hali aytib o'tdim, agar emlangan qizlar bu degani vaqt soati kelib skrining o'tish kerak emas degani emas. Chunki bu emlangan qizlar mana hozir 4 ta virusga qarshi emlanyapti. Lekin bu virus 15 hali aytganimdek 15 tan va undan ko'p bo'lishi mumkin turlari. Shuning uchun bu vaqt soatiga mana 30 yoshga to'lganda o'sha skrining kerakli skriningini o'tish kerak. Yaxshi. Va hozir bizga tomoshabinlardan qo'ng'iroq bo'lyapti. Xo'p, bog'lanamiz. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshimisizlar? Rahmat. Juda bir chiroyli masalalar ko'tarilyapti, juda xursand bo'lib e'tibor bilan eshitib o'tiraman. Savolim shundan iboratki, men Toshkent rayonidan Talipova Mahmud opa bo'laman. Endi mana shu aytayotgan kasalingizni tekshirtirishimiz uchun masalan o'zimizni turar joyidagi joyimizdagi poliklinikaga chiqishimiz kerakmi, qayerga borishimiz kerak? Rahmat, savolingizga javob bo'ldi.
Qayerga murojaat qilamiz shu bo'yicha tekshiruv uchun? Poliklinikalarga chiqishimiz kerak. Hozirgi kunda mana hozir aytib o'tdim, bu tajriba dasturi. Tajriba dasturi degani, demak, hozir mana pilot deymiz, boshqachasi aytganda, bu hozir mana Chirchiq shahri tajriba sifatida olingan. Agar shu Chirchiq shahrida haqiqatda, demak, shu nimamiz, nima desam bo'ladi, dasturimiz haqiqatda 100% amalga oshsa, buni keyinchalik boshqa, demak, mana Toshkent tumanimi, Qibraymi yoki umuman boshqa tumanlarga butun nima desam bo'ladi, respublika miqyosida qilishga rejalashtiryapmiz. Demak, bu haqida albatta shu ommaviy axborot vositalarida buni haqida xabar beramiz. Demak, xulosa qilishimiz mumkinki, oilaviy poliklinikalarda buni tekshirishga imkoniyat yo'q. Hozircha yo'q. Hozir shunga tayyorgarlik. Tushunarli. Va qadrli muxlislar, qisqa e'lon aytib o'tishim mumkin. Aynan mana shu mavzu yuzasidan odam papilloma virusi, bachadon bo'yni saratoni haqida o'zingni angla ko'rsatuvining maxsus soni 29-yanvar 18:45 da efirga uzatiladi. Unda ham tomosha qilib yanada to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Toshkent shahrida ham skrining ko'riklari boshlanganini ana shu ko'rsatuv orqali ham bilib olishingiz mumkin. To'ppa to'g'ri. Rahmat Nargiz opa, yana mana shu mavzu haqida xulosaviy tavsiyalaringiz bo'lsa, marhamat muxlislarimizga. Men nima deyman, endi asosan shifokor bo'lganimiz uchun murojaat qilishadi. Men ayollarimizda mana men prosta ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu mana bachadon bo'yni deymiz-a. Mana shu ko'zga ko'rinadigan qismi. Demak, ayol shifokorga bo'lsa, shu narsa ko'zga ko'rinadi. Ozgina o'zgarish bo'lsa ham, bu ko'zga ko'rinishi mumkin. Ya'ni bir yilda bir marta shu nima desam bo'ladi? Agar hali skrining dasturimiz boshlanmasdan oldin bir yilda bir marta shu shifokorga borib, kerak bo'lsa ultratovush tekshiruvi yoki ginekolog ko'rigi, mana sut bezini palpatsiyasi. Demak, hozir mana kunda prezidentimiz 51-30 qarorlariga rioya qilgan holda har bitta ko'p tarmoqli oilaviy poliklinikada 10 ta nazoratxonalar ochilmoqda. Ana shu 10 kun nazoratxonalarda bitta shifokor bo'lib, bu demak, sut bezini paypaslab va ayollarni shu ginekologik tomondan ko'rib qiladi. Bu ham bitta nima desam bo'ladi, profilaktik nimalardan desam bo'ladi va men yana demoqchiman, mana hozirgi kunda biz Qoraqalpog'da shu ayollarni jalb qilish, shu qanchalik darajada ko'proq ayollarim skriningdan o'tsa, masalan 100 ta ayoldan 70-tasi o'tish kerak bo'ladi bu skrining dasturidan. Agar shu ayollarimiz qo'rqmasdan shu demak chaqirganda, chunki bu hozir nima desam bo'ladi, tekinga qilinyapti. Umuman ayollarimiz tomonidan hech qanaqa mablag' nima qilmaydi. Bunga hammasi davlatimiz va mana hozirgi kunda nima desam bo'ladi, xalqaro tashkilotlar ularni demak homiyligida shu dastur amalga oshirilyapti. Demak, agar bu haqiqatda dasturimiz 100% o'zimiz ko'nglimizda demak bo'lsa, buni biz keyinchalik ko'ramiz. Demak, bizga muxlislardan Telegram orqali ham, qo'ng'iroqlar orqali ham savollar kelyapti. Avvalo qo'ng'iroqni qabul qilib olamiz. Marhamat, assalomu alaykum, hurmatli muxlis, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, biz yuqori, yo'q, Toshkent obusi yuqorisidan telefon qilyapmiz-da. Marhamat, savolingizni yo'llashingiz mumkin. Ha, biz savolimizni bermoqchi bo'lganmiz. 2 yil oldin mana shunaqa kasallangan turmush o'rtog'im. Operatsiya qildi, bir oydan keyin yana operatsiya qildi. Keyin bir oyda keyin tekshirtirib dedilar dedi, keyin 2 oyda dedi, keyin 3 oyda dedi, keyin 5 oyda dedi. Hozir endi biz endi doktorlarni yozganini biz o'qiy olmaymiz qanaqa yozgan to'g'risida. Keyin doktorlardan so'raganda yaxshi bo'lib ketdi. O'sha to'g'risida savol bermoqchi edim. Yana qaytalashi mumkinmi? Mumkin emasmi? Hozirgi sharoitda yaxshi. Shuni olib tekshirsakmikan? Qaytarish mumkinmi, mumkin emasmi so'rayotgandim. O'zlarini yaxshi his qiladilar-a? Tushunarli. Demak, savolingiz tushunarli, rahmat. Men tushunishim bo'yicha hozir ayolimizda bachadon bo'yni saratoni aniqlangan. Operatsiya bo'lganlar, jarrohlik amaliyoti. 2 marta operatsiya bo'lgan. 2 marta bo'lganlar va tekshiruvlardan avval 1 oy, keyin 2 oyda, keyin 3 oyda, keyin 5 oyda o'tib turganlarda va endi holatlari yaxshi deyishgan. Endi qaytalashi mumkinmi, deyaptilar. Mana endi hozir men nima desam bo'ladi? Har bachadon bo'yni saratonini buni bosqichiga qarab davo belgilanadi. Men endi bu ayolimizda qaysi bosqich, qanaqa nima bo'ldi, hozir aytolmayman, lekin
lekin men umuman qilib aytmoqchiman, agar hozir ahvollar yaxshi bo'lsa, biz onkologlar, demak, saraton kasalligi bilan umuman barcha saraton kasalligi bilan bemorlarni 5 yil davomida, demak, ko'rikdan o'tkazamiz. Bu degani mana bekorga shu shifokor aytmayapti. 2 yil davomida har 3 oyda masalan kelish kerak. Kelganda mana shifokor ko'radi, kerak bo'lsa ultratovush, kerak bo'lsa, demak, kompyuter tekshiruv o'tkazadi va bu kasallik qaytasidan boshlanmadimi yoki uzoq qanaqadir boshqa asoratlari bo'lmadi deb shuni o'z vaqtida aniqlash kerak bo'ladi. Demak, hozir aytgan bo'lsa, bu ko'riklardan o'tib turish kerak. Har 3 oymi? 3 oy. Qachon shifokor aytsa, shunda borish kerak. Shunda birinchi bo'lib ayolimizga o'zlariga foyda bo'ladi. Demak, bizga Telegram orqali ham savollar kelyapti. Birinchi savol: eroziya bachadon bo'yni saratoniga aylanishi mumkinmi, deyapti. Ayollarda juda ko'p uchraydi bu holat. Endi eroziya deb buni nima desam bo'ladi? Bu umumiy odamlarning og'zida bo'lgan gap. Bu, demak, haqiqatan bu yaxshi sifatlimi, masalan, eroziyami yoki yana aytamiz, hozirgi kunda saraton oldi kasalligi, displaziya deymiz. Uni albatta shifokor maslahatiga borib, shundan kerakli, demak, tekshiruvlarni o'tkazib, undan keyin shifokor maslahatini olgan yaxshiroq. Ana undan keyingi savol: immunitet kuchli bo'lsa, bu virusni yenga oladimi odam? To'g'ri ovqatlanishning ushbu virusni yengishda qanday ahamiyati bor, deb so'rashyapti. Endi hozir men aytib o'tdim, sog'lom turmush tarzi albatta umuman hamma kasalliklarni oldin olish uchun yaxshi. Demak, immunitet kuchli bo'lsa, albatta bu virusga ta'sir o'zi qilishi mumkin. Lekin 100% deb ayta olmayman, chunki unda unaqa bo'lganda bu nima desam bo'ladi, emlashimizni hojati ham qolmasdi agar haqiqatda. Lekin virus immunitet kuchli bo'lsa, albatta bu ayollarimizda kollektiv, nima desam bo'ladi, ham emlash ham immunitet birgalikda bu kurashuvchanlik oshadi. Va Nagiza opa, bitta narsa, hozir Nazokatxon bizga rastarobsha damlamasini tavsiya etyaptilar. Bu ham o'sha aytib o'tdilar, adashmasam, immunitetimizga juda ham foydali, to'g'rimi? Ko'taradi immunitetni. Demak, keyingi savolga o'tamiz. Bu virusni ayollarga faqat erkaklar yuqtirishi rostmi? Endi hozir men aytib o'tdim, haqiqatan bu birinchi sabablardan bittasi shu. Chunki bu umuman odam papilloma virusi nafaqat bachadon bo'yni saratoni, bu yana bir nechta saratonlarni erkaklarda ham chiqarishi mumkin bu saratonni. Mana to'g'ri ichak, tomoq halqum, yana demak, nima deymiz, ayol erkaklarni jinsiy a'zolarida, demak, bu shunaqa virus. O'shaning uchun bu haqiqatan birinchi bo'lib shu jinsiy nima orqali yuqadigan viruslardan hisoblanadi. Demak, juda kerakli tavsiyalar. Albatta, va aytib o'tdik, 29 yanvar kuni 18:45 da o'zingni angla dasturida aynan mana shu mavzu yuzasidan batafsil yana ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin O'zbekiston telekanalida. Nazokat opa, sizga rahmat. Nargiz opa o'zi. Sizga rahmat. Sizga kelganingiz uchun minnatdormiz. Juda ko'plab oilalarga ayolni salomat qaytarish bu juda ham katta baxt, chunki bilasiz, oilani chirog'i ayol kishi hisoblanadi. Mana shunday xayrli ishlaringizda omad yor bo'lsin. Ayollarimiz salomat bo'lsin. Salomat. Rahmat. Charchamang. Qadrli muxlislar, biz dasturlarimiz orqali ta'kidlab boryapmiz. Mir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur qalamlariga mansub g'azal yoki ruboiylarni o'zingiz uy sharoitida bo'lsa ham qo'l telefoningizni hozir yana bir marta ta'kidlab o'taman, vertikal emas, gorizontal ushlagan holatda video tasvirga olib bizga yuborsangiz, Oydin Hayot TV Telegram kanalining adminiga yuborasiz, biz sizni hozirgi teletomoshabinimiz kabi efirga uzatamiz. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Azizlar, Oydin Hayot Live dasturi davom etadi. Endi go'zal san'at, art dizayn haqida gaplashamiz. Mehmonimiz Shirin Abrorova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. To'g'risi, meni hayratga solyapsiz. Mana shunday juda chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan idishlar, suvenirlarni o'z qo'llaringiz bilan yasar ekansiz. Demak, siz buni bola ta'tilidagi vaqtingizdan foydalanib shu art dizaynni o'rgangan ekansiz. Bu art dizayni qaysi turiga kiradi? Qancha vaqt o'rgandingiz? O'zi 6 oyda o'rgandim. 6 oyda. Epoksidni smoladan idishlar, keyin kartinalar. Keyin mana qa anaqa qilmoqchi edim, podarkam bor edi, sovg'alar. Sovg'ami? Bizgami? Bizgami? Qanday yaxshi. Rahmat. O'o, bu brilloklar, ha? G harfidagi. Oxunjon. O harfidagi. Rahmat. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Xursand bo'ldik. Xursandmiz. Xo'sh, bu qanday tayyorlanadi? Masalan, bu
maxsus shishaga shu tasvir tushiriladi, o'zi chizasi qoldi. O'zi epoksidni smola ikkita komponentdan iborat. Bu atverditeli, bu smolani o'zi. O'zi aslida bu klei hisoblanardi oldin, keyin Nova Zelandiya, Yangi Zelandiyada bitta rassom o'zidan yengillik chiqazdi-da. Shundan kartinalar yasashga kelgan da komponent A bilan B aralashganda mana bu narsalar chizsa bo'ladi. Demak, hozir siz buni shu yerda studiya sharoitida qildingiz, to'g'rimi? Qancha vaqt ketdi bunga? Ranglar aralashtirgansiz adashmasam. Da, special mana bu pigmentlar bo'ladi. O'zini krasitellari, kolerlari bo'ladi. O'shalarni aralashganda tortiladi-da smola. Qaynayotgan paytida o'zi naqsh chizadi. O'zi naqsh chizadi. Da. Demak, bu o'zi qilganingizdan keyin o'z tabiiy holida qaynaydi, to'g'rimi? Da. Shunaqami? Siz o'zingiz ham qanaqadir shakl berasiz-ku, to'g'rimi? Da, shakl beraman. Buni в основном xona harorati bilan namligi to'g'ri bo'lsa, buni ham o'zingiz yasagansiz qo'llaringiz bilan. Qanday yaxshi savollar. Bu qanaqa nima deyiladi? Barkmi, nima deb nom berasiz bunaqa jarayonga? Qiziqamiz hech? Yo, просто nima deydi, fantaziya bo'yicha ketgan. Bu shakli barkga o'xshayapti, lekin ichida qanaqadir musqoyalari borga o'xshaydi. Buni ham bir tasavvur qilish mumkin-da buni ham. Qani qormalikasini ramziga ham o'xshatdim, lekin agar oqroq bo'lganda boshqacharoq bo'lardi. Mana bu shishalarni o'zingiz qo'ygansiz, to'g'rimi, yopishtirgansiz? Ha. Toshmi, shishami? Tosh shishami adashmasam? Shisha. Shisha. Kraska qilganman-da. Qarang, mana shu yasayotgan buyumlaringiz, suvenirlar xaridorlari bormi? Qanaqa bo'lyapti bularni? Aytdingiz 6 oyda o'rganganman. Sizdan o'rganuvchilar, qiziquvchilar bor. Ha, albatta, shogirdlarim bor. Shogirdlaringiz bor. Tijorat taraflama ham gapirib o'ting, qanday bo'lyapti? Yaxshi, asosan podarkaga bir yil o'tib qilishadi, qilishadi. 14 yanvarga ham rossa zakazlar ko'p bo'ldi. 14 yanvarga? 14-chi da. Farzand tarbiyasi bilan birgalikda. Hozir shu narsani so'ramoqchi edim. Qarang, shundagini topib qo'yasak, opa. Shirin 3ta farzandni onasi ekansiz. Endi men ayolim hozir bitta farzand bilan ovora bo'lib, ovqat pishirsa qolib ketib, shoshib yuribdi-da. Siz 3ta farzand bilan ham bunaqa narsalarga vaqt topish qanaqa bo'layapsiz bu ishlarni? Uxlaganda? Uxlaganda? Da. Kechasi uxlayman. Yo, kechasi boshlaymanda. Chunki bu o'zidan ximiya par chiqazadi, kimyoviy par. Bunga отдельный xona, отдельный da. Sharoit bo'lish kerakmi? Ustoy bo'lish kerak. Ustaxonasi bo'lish kerak. Ana shunda bu kimyoviy nima tarqatsa, o'zingiz nima qilasiz? Niqob kiyyapsizmi, qanaqa? Da, respirator taqaman. Respirator taqasiz, demak. Jarayon anchagina murakkab biz o'ylagandan ko'ra. Lekin mana shu go'zallik ham baribir qanaqadir bir qiyinchilikni talab qiladi-da. To'g'risi o'zi-o'zidan bo'lmaydi. Bu shakllarni tayyorni olasizmi, keyin ustiga chizasizmi? Silikonli forma bor, o'shani spetsialni zakaz qildiraman, silikonli forma. Ana shu xomashyolarni qayerdan olasiz? Mana aytyapsiz, silikon formasi bor, shakli bor, bular yana nimalardir dedingiz? Da, bular hammasi zakazga yoki Turkiyadan yoki Xitoydan kelgan. Turkiya yoki Xitoydan keltiriladi, to'g'rimi? Demak, internet orqali ham nazarimda anchagina yaxshi aloqaga egasiz xorij davlatlari bilan, to'g'rimi? Yana bu ishni art dizaynni takomillashtirish bo'yicha o'z ustingizda ishlatgan bo'lsangiz kerak. Umuman jahon tajribasini ham o'rganasiz, mana shunday art dizayn bilan shug'ullanayotgan siz kabi nima deydi? Onalar deysiz mumkin. Mohir ustalar. O'rganasizmi ular ham? Ha, albatta. Endi ko'p hollarda mana shu sport vakillari ham, san'at vakillari ham mana shu ishiga nima deydi, usta bo'lgan insonlarni ko'proq gap ko'tsangiz qiynalishadi, lekin ish qil desangiz chiroyli qilib ish qilib berishadi. Hozir avvalo rahmat deymiz. Juda ham chiroyli o'ziga xos san'at asarlari bular ham. Juda ham chiroyli, juda ham nafis, juda yaxshi. Vaqtni behuda o'tkazmasdan. O'zi asli vaqtingiz behuda o'tmaydi, chunki 3 ta farzand bilan vaqt bemalol zo'r o'tadi, lekin shundan ham ortgan holatda mana shunday qo'lingiz gul bo'lib chiroyli san'at asarlarini yasayotgan ekansiz. Buning uchun sizga rahmat deymiz. Keling endi. Hozir tomoshabinlarimizga, ayniqsa siz kabi uyda o'tiradigan bekalarimizga maslahatlaringiz, mana shu to'g'ridagi kamera sizga qarab turibdi. Gapiring. Marhamat. Hech qachon to'xtab qolmang. Xolayotgan narsangizni har doim
Kılışke hareket kılıyansın. Şunarlı. Ve siz hem işlemay tarmaklarda online örgütasın mı? Bağda kız kayıtkalı buluşmak aramızda. Yok, online hazırca örgütmeyim ben. Lekin masterskoy, kichkina masterskoyim bor. Ustaxonangiz bor. Ustaxona, ha. Shogird olaman. Shogird olasiz? Demak, qadrli muxlislar, mabodo qiziqish bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahrida, to'g'rimi? To'g'ri. Toshkent shahridagi muxlislar uchun, viloyatdagilar uchun ham agar mabodo qiziqish bo'ladigan bo'lsa, biz Oydin hayot TV Telegram kanalimizga sizni manzilingizni yoki o'sha qanaqadir bog'lanish uchun telefon aloqa vositalarini qoldiramiz. Demak, bog'lanib qiziqsangiz foydalanishingiz mumkin. Sizga rahmat. Salomat bo'linganingiz uchun. Ayniqsa mana shu ishlaringiz orasida meni hayratga solgani to'tqinli mana shunday chiroyli konfetlar, qandlar soladigan desak bo'ladi. Idishlarni tayyorlaganingiz juda ham xursand qildi. Rahmat, go'zallik oshno qilganingiz uchun bizni charchamang hech qachon. Sog'ligi uchun alohida rahmat. Alloh. Guldor opa tez xayrlashaylik. Marhamat. Chunki vaqtimiz kam. Sizdan bo'la qolsin. Qadrli muxlislar, bugun ham biz bilan o'tgan vaqtingiz maroqli o'tdi degan umiddamiz. Biz hayotingiz oydin bo'lishini tarafdorimiz. Omon bo'linglar. Xayr. Sağ olun.